2019 yil 22 dekabr O'zbekistonda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va xalq deputatlari viloyat, tuman, shahar kengashlariga saylovlar qizg'in davom etmoqda. Jumladan Samarqanddagi 1052 saylov uchastkalarida ham saylov jarayonlari davom etmoqda. Biz hozir shahardagi 12-chi saylov uchastkasidamiz. Samarqand shahrining Qo'rg'oncha mahallasidan 1713 nafar fuqarolar bu yerda saylovchi sifatida elektron ro'yxatdan o'tkazilgan. Ularning 21 nafari saylovlarda ilk bor ishtirok etmoqda. Shu paytgacha hozir 20 nafar uydan ovoz beruvchilar murojaatlar kelib tushdi, og'zaki va yozma murojaat kelib tushdi. A'zolarimizdan tarkib topgan komissiyamiz o'sha belgilangan tartibda mashinalar bilan ketishgan hozir paytda. Demak, hozirgi paytda hozirgi vaqt bilan 37% aholimiz saylovlarda ishtirok etib o'tdi. Kunning ikkinchi yarmida saylovda ovoz berishga kelayotganlarni keti uzilmayotganligini ko'rish mumkin. Ayniqsa ularni ko'pchiligini saylovlarda birinchi marotaba ishtirok etayotgan yoshlar tashkil etmoqda. 2001 yilman. Birinchi marta saylovda qatnashyapman. Kollejda o'qiyman. Shu saylovni televizorda eshitib keldim. O'z kelajagimga befarq emasman. Я пришла сюда голосовать за выбор депутата. Очень спешу, но вот зашла, нашла время. И вот надеюсь то, что наши голоса повлияют как-то, я не знаю, что-то изменится. Надеемся, что все будет хорошо. Телевизорларда, реклама роликларда, ko'chalarda ko'rdik va keldik. Ularning debatlarini ko'rib, tomosha qildim. Har birlarini ish rejalarini ko'rib chiqdik va o'shanga qarab ovoz berdik. Saylov jarayonlari soat 20:00 ga qadar davom etadi.